İnsoniyat tarixi ko'plab voqealar, qiyinchiliklar, xavf-xatar, xato va noto'g'ri qarorlarga boy. Va biz uni har xil burchaklardan turli prizma orqali ko'rishimiz mumkin. Masalan, insoniyat tarixi kasalliklarga qarshi kurashish tarixidir. 1928-yilda ingliz biologi Alexander Fleming tomonidan birinchi antibiotik penitsilin kashf etilishidan oldin 1000 yillar davomida odamlar oddiy jarohatdan vafot etgan. Hatto tasodifiy tirnalish orqali tushadigan infeksiya ham sizni o'limga olib kelishi mumkin edi. Yoki urushlarga e'tibor bersak, Shvetsariyalik Jean-Jacques Babel hisob kitobiga ko'ra, odamzod o'zini 5000 yillik tarixi davomida atigi 292 yil tinch yashagan. Bu 0.58% degani. Yaqinda bitta ma'lumotga duch keldim. Har yili 23 avgust kuni xalqaro qul savdosi va unga barham berilgan xotira kuni nishonlanadi. 1791-yilning aynan shu sanasida Gaiti Respublikasining Saint-Domingo shahrida qo'zg'olon boshlandi va keyinchalik shu qo'zg'olon transatlantik qul savdosini barham berishda asosiy rol o'ynadi. Sivilizatsiya tarixida qullik ham xuddi urushlar yoki kasalliklar kabi juda ham muhim mavzu bo'lgan. Ba'zi madaniyat va dinlar uni yo ma'qullaydi, yoki unga g'alati yondashadi. Bugun siz qullikning buyuk tarixi, har xil davr va joylardagi turlari hamda uning bugungi kundagi ko'rinishi haqida bilib olasiz. Insonlarni qadrsizlab ulardan o'z manfaati yo'lida foydalanish juda ham jirkanch va yomon ish. Lekin men shu payt hozir sizlarga qullikdan foyda bor desam, albatta fikrimga qo'shilmaysiz. Lekin har doimgidek vaziyatga qaysi nuqtadan qarashingiz hammasini hal qiladi. Aslida insonlarni asirga olish genotsidni bartaraf etish maqsadida dunyoga kelgan. Ya'ni qadim zamonlarda odamlar boshqa yerlarni egallab olishgandan keyin u yerdagi doimiy aholini qirib tashlashgan. Uzoq vaqtlar shu tizimni qo'llab kelishgandan keyin oxiri kallalar ishlab, o'ylab qolishadi. Ha, odamlarni o'ldirmasdan ularga vazifa topshirib qo'ysa ham bo'ladi-yu. Shundan keyin tirik odamlar o'liklarga qaraganda foydaliroq ekanligi amin bo'lishdi. Avvaliga faqat asir tushganlarni shu ishga jalb qilgan bo'lishsa, keyinchalik qarzga botib qolgan insonlar ham qullikka rozi bo'lishgan. Va hozir gap 5000 yil oldin sodir bo'lgan voqealar haqida ketyapti. Qanchalik paradoksal va g'alati eshitilmasin, qullik insoniyat tarixidagi eng birinchi umum insoniy yaxshi qaror bo'lgan. Chunki begunoh odamlarni o'lib ketmasdan ularga imkon berishgan va ba'zi paytlarda, ba'zi madaniyatlarda o'zini yaxshi tutgan qulligi ozodlik ham berishgan. Masalan, antik davr, ya'ni qadimgi Rim, Misr yoki Yunonistonda avvaliga qulligi nisbatan yaxshi muomalada bo'lishgan. Birinchidan davlat hududi kichkina, infrastruktura esa uncha rivojlanmagan va aholi soni ham kam edi. Shuni hisobiga ham xo'jayinlar o'z qullariga yumshoq muomala qilishga majbur bo'lishgan. Lekin imperiyaning hududi kattalashgani sari qullarning ham qadri tushib ketgan. Chunki bunisi bo'lmasa boshqasini olaman, babi bosib olingan yerlardan boshqa qullarni olib kela olaman. Umuman qadri yo'q. Rim imperiyasi azaldan tabaqali va boyligiga ko'ra insonni bir-biridan ajratgan. Uning hierarxik tizimi piramidasining tepasida senatorlik, aristokratlik sinf, otliqlar, plebeylar va ozod qilinganlar joylashdi. Eng pastki mavqeda esa ko'rib turganingizdek qullar bo'lgan. Aflotun va Aristotelning fikricha qullik jamiyatning tabiiy instituti va belgisi. Perikl hukmronligi davrida demokratik hisoblangan Gretsiyaning 35% qullardan iborat bo'lgan. Shu o'zimiz bilgan demokratiya. Asosan ikki turga bo'lingan: mehnat qullari va hashamat qullari. O'z nomidan ham ma'lum, mehnat qullari asosan og'ir mehnat bilan shug'ullangan bo'lsa, hashamat qullari tabiblik, ustozlik, oshpazlik yoki fohishalik bilan shug'ullanishgan. Ha, ustozlar bilan fohishalarni bitta qatorga qo'yish juda ham katta ahmoqlik, lekin o'z umuman odamni qul qilib ishlatish ham jamoqa yaxshi narsa emas. Mashhur faylasuf Aristotelning 13 ta quli bo'lgan, 5 tasini ozod qilish haqida vasiyat qoldirgan, 8 tasini ozod qilishni rad etgan va qul bachchalarni o'zi tarbiyalab ozodlikka chiqargan. Yunonistonda qulligi xuddi buyumga qaraganday qarashgan. Bu holat nafaqat Yunonistonda, balki butun dunyoda kuzatiladi va buni jamiyat uchun katta zarari bor. Gap shundaki, o'z erkin yo'qotgan insonlarni soni shu darajada ko'payib ketadiki, uli xalqqa katta bir qismini tashkil qilib qo'yadi. Buni bilgan rimliklar aynan mana shu qulligiga bosim o'tkazgan. Uli o'z xo'jayinlari, o'z hukumatidan charchashgan va uliga umuman farqi yo'q. Hech qanaqa patriotizm, hech qanaqa motivatsiya yo'q. Kim yaxshiroq pul bersa yoki kim yaxshiroq gapirsa, o'shaning orqasidan ergashib ketaverishadi. Rimliklar ham juda aqlli bo'lishgan. Nima qilishni bilishadi ular ham. Da. Rim bilan Gretsiyani solishtiradigan bo'lsak, Rimdagi holatlar ancha vahshiyroq edi. Masalan, qul qochib ketishga haqqi yo'q, chunki bu eng og'ir jinoyatlardan biri. Qo'liga kishan solib, savalashadi. Ba'zida o'limgacha. Hech qanaqa aniq bir qonun qoida yo'q. Xo'jayin nimani xolasa, shu bo'ladi.
savollar bormi? Undan tashqari yomon ish qiladigan qullarni gladiatorlar arenasiga olib chiqishgan. Lekin gladiator sifatida emas, shunchaki hayvonlarga yem qilish uchun. Uni arenaga otib yuborishadi, hayvonlar uni g'ajib tashiydi va yuzlab yoki minglab odamlar qarz ichaladi. Siz bo'lsa oyligingizni kechiktirib berishayotganligini olib yuribsiz. Sizga xatab berishyapti. Masxaraboz, teatr aktyori va hatto faylasuf qullar ham bo'lgan. Qul qanchalik aqlli, o'qimishli bo'lsa, u shunchalik qimmatga sotiladi. Masalan, men kechasi podkast eshitmasdan uxlamayman va rimliklarda ham shunga o'xshagan qiziqish bo'lgan. Ya'ni qul yetarlicha kitob o'qib, bilim olib, faylasuf yoki suxandonga aylanadi va o'zimiz tilda aytganda xo'jayiniga podkast et beradi. Ya'ni har xil qiziqarli voqealar, hikoyalar, tarixiy mavzular va hokazo. Albatta o'z qadri toptalgan qullar juda ham ko'p marta qo'zg'alon qilishgan. Ulardan eng kattalari 3ta bo'ladi. Ikkitasi Sitsiliyada, bittasi esa hammamiz uchun mashhur bo'lgan Spartak qo'zg'aloni. Uni hukumat juda ham og'ir va qattiq choralar bilan bostirgan, ammo bu faqat minusga ishlagan. Chunki bu qullarni qadrini yana ham tushirib yuborgan va Rim imperiyasiga Gotlar hujum qilgan paytida alami kelgan qulli Gotlar tarafiga o'tib ketgan. Xorazmliklar mani noto'g'ri tushungan bo'lishi mumkin. Got u qabila, xalq. O'zi qullik deganda ko'pchilik qora tanli insonlarni tasavvur qiladi. Lekin bu har doim ham to'g'ri emas. Masalan, rimliklar qaysi joyga bosib olishgan bo'lsa, o'sha yerdan o'zlari xohlagan odamlarni olib kelib qul qilib ishlatishgan. Xitoyliklar bir-birini qul qilib ishlatgan, arablar slavyanlarni sotgan va hattoki Afrika xalqlari ham bir-birini eksploatatsiya qilgan. Vau! Wow. Ya'ni bu yerda hech qanaqa irqchilik yoki odam ajratish degan narsa yo'q. Shunchaki insonlar har doim birovdan baland bo'lishni xohlashgan, birovni xizmatkor qilishni istashgan, umuman men zo'rman, mendan odamlar pastda bo'lish kerak degan fikr har doim bo'lgan. Hammamiz yaxshi bilgan qora tanli qulligacha eng mashhurlari slavyanlar bo'lgan. Da, bu juda ham g'alati eshitiladi, lekin ularga asosiy talab arablar tomonidan bo'lgan. Arablar o'sha slavyanlarni qullashtirgan va shu joyda ham juda qiziqarli holatga duch kelamiz. Ya'ni ingliz tilidagi slave so'zi bu slavyan so'zidan olingan deyishadi, chunki ko'p o'sha slavyan ruslar qul bo'lganda. Ammo bu juda ham noto'g'ri narsa. Slave so'zi aslida lotin tilidagi sklavusdan olingan va qul erkin bo'lmagan shaxs ma'nosida keladi. Ammo yana ham ajoyib tomoni shundaki, aynan shu slavyan tilidagi rab so'zi arab so'ziga juda ham o'xshab ketadi. Faqat bitta harfda farq qiladi. Nima shunda ruslar o'zini alamini olish uchun aynan qullarni arablar nomiga kesatib nomlashganmi? Yo'q, bu yerda ham xuddi shunaqa oddiy tasodif. Aslida rab so'zi avvaliga urb, keyinchalik esa rob bo'lib o'sha biz bilgan qul ma'nosida keladi. Undan tashqari rab hamda rabota so'zlari bitta ildizga ega. O'zi nimaga inson qadri degan videoda qullikka bunchalik ko'p e'tibor berilyapti degan savol tug'ilgan bo'lsa, umid qilamanki bunaqa savol tug'ilmagan. Javobi juda ham oddiy. Insonning qadri, uni qimmati va hattoki narxi ham baribir qanchalikdir o'sha paytdagi qullikka borib taqaladi. Hozirgi paytda hattoki eng og'ir jinoyat uchun ham qo'llanmaydigan jazolar o'sha paytda juda ham oddiy holat bo'lgan. Odamni oyog'ini kesib tashlash, barmog'ini kesib tashlash, to'rtta tomondan bo'lib yorish u paytlar uchun juda ham oddiy edi va eng achinarlisi u jazo o'rnida ham qo'llanmagan. Ba'zida shunchaki qulli ustidan kulish, uni haqorat qilish, yer g'urish yoki shunchaki noto'g'ri gapirib qo'ygan uchun ham bo'lgan. Odamlarni bir-biridan ajratish, ularni eksploatatsiya qilish, majburiy mehnat yoki shunga o'xshash ko'plab holatlar hozir ham saqlanib qolgan, lekin bu haqida sal keyinroq gaplashamiz. Hozir qullikni tarixi qayerdan kelib chiqqan, qayerda rivojlangan va qaysi joylarda juda ham avj olib ketganini o'rganishimiz kerak. Feodalizm. Maktabda PUBG o'ynamasdan tarix yaxshi o'qigan bo'lsangiz, bilasiz, feodalizm oddiy va tushunarli qilib aytganda yerga egalik qilish. Bu juda ham oddiy tushuntirish. Aslida feodalizm ham qullikni yangilangan zamonaviy varianti edi. 2-asrda Yevropaga xristianlik kirib kelar ekan, qullik masalalari ham asta-sekin ko'rib chiqila boshlandi. Avvaliga yosh bolalarni qul qilib sotish, keyin qarz evaziga odamlarni qul qilish, ularni oilasidan ajratish yoki hayotiga xo'jayinchilik qilish umuman to'xtatildi. Imperator Konstantin davriga kelib esa ularni hayotini hal qilish bilan faqat cherkov shug'ullanadigan bo'ldi. Endi ozod qilingan qul xuddi oddiy odamga o'xshab hamma haq-huquqlarga ega. Avvallar unaqa bo'lmasdi, Konstantinning hisobiga hammasi yaxshilanib ketdi. Lekin bu islohotlar qalbi pok insonlar tomonidan ezgu maqsadda qilingan deyish juda ham noto'g'ri. Bu shunchaki iqtisodiy foyda yo'lida qilingan. Chunki imperiya o'zini kengayish chegarasiga yetib keldi, undan oyog'iga o'tolmay qoldi va albatta yangi qullarni olib kelish ham iloji yo'q. Shundan keyin quldorlar
eskisini olib prosta yangisiga almashtirish iloji qolmadi. Endi eskilarni qadrlashlari kerak, borini qadrga yetish kerak, ularning sog'lig'i, ularning ruhiy holati juda ham muhim bo'lib qoldi. Qulla endi oldingichali buyum yoki jism o'rnida emas, haqiqiy odam o'rnida qabul qilinishi boshlandi va ular xo'jayinning yeriga biriktirib qo'yildi va bu holat krepostnoylik huquqi deyiladi. Nima uchun faqat qora tanli insonlar har doim qullik ramzi hisoblangan? Sababi shundaki, 15-asrda Rim papasi Nikolay 5-chi Portugaliyani sayyoh harakatlarini qo'llab-quvvatlaydi va 1455-yilda Romanus Pontifexni chiqaradi. Как будто kimgadir qizur, nechinchi yil, qaysi asr, qaysi Rim papasi Romanus Pontifexmi, Bananus Cantifexmi, daje ertaga o'zim ham esimdan chiqib ketadi bu gap. Ну, типа, endi o'zimiz aqlli ko'rsatib qo'yishimiz kerak, типа Romanus Pontifex. Shuni so'zlarni ayta olaman. Yeah, like bosib qo'yinglar. Xullas, shu Pontifex, ya'ni qaror Portugaliyaning G'arbiy Afrikadagi qo'lga kiritilgan yerlari haqida edi. Endi portugaliyaliklar u joylarga va albatta u yerdagi odamlarga to'laligicha egalik qilishadi, ularni sotib olish oladi, sotib olish oladi. Xullas, o'sha muqom aholiga xuddi buyumga qaraganday qarashga haqlari bor. Ya'ni afrikaliklarni tavar qilib olib ketish Rim papasi tomonidan da'vat qilindi. Qirolicha Isabella o'z boyligini oshirish uchun Kristofor Kolumbning kashfiyotiga sarmoya kiritdi va oxir-oqibat tub joy amerikaliklarni ispan fuqarolari deb da'vo qilib, ularni qul qilishni rad etdi. Shundan so'ng ispaniyaliklar afrikalik insonlarni asir qilish va Amerikadagi ispan koloniyalarida ularga tovar sifatida qarashni boshladi. Oxir-oqibat xuddi shunday iqtisodiy, geosiyosiy qudratga intilgan Yevropaning boshqa davlatlari, Niderlandiya, Fransiya, Daniya va Angliya bu savdoga qo'shildi. Ular yangi dunyoni mustamlaka qilish uchun raqobatlashdilar. Bu harakatlar bilan quldorlikning yangi shakli vujudga keldi. Bu Yevropa milliy davlatlari tomonidan ma'qullangan va irqchilikka asoslangan edi. Keyinchalik aynan shu narsa dunyodagi eng katta majburiy mehnat migratsiyasiga olib keldi va Afrikadan 12,5 millionga yaqin qora tanli ayollar, erkaklar va yosh bolalar Atlantika okeani orqali Amerikaga qul sifatida jo'natildi. Ularni tanalari va mehnat mahsulini sotish keyinchalik mustamlaka Shimoliy Amerikani vujudga keltirdi. Qaram davlatlarda maqom, irq va sinfga qarab odamlarni ajratishardi. Vaziyat shu darajaga yetib keldiki, 1662-yil Virginiya shahrida tug'ilgan bolalarning hayoti ularni ota-onalariga qarab hal bo'lardi. Agar onasi oq tanli bo'lsa, u erkin shaxs, qora tanli bo'lsa, avtomatik tarzda u qul. Yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Afrikalik tepadagilarni o'zlari qul savdosiga bosh-qosh bo'lishgan. Sabab mustaqillikni saqlab qolish, ya'ni sen bizaga tema, biz sen aytganingni qilamiz, qul kerak bo'lsa mana senga qulli, faqat bizaga temasang bo'ldi. Lekin faqat mustaqillikdan tashqari boshqa qimmatbaho buyumlar evaziga ham qulli sotilgan. Qurol-yaroq oyna, masalan Afrikada oyna bo'lmagan va shunga o'xshash juda ham muhim kerakli narsalarni evaziga odamlarni qul qilib jo'natishgan. Shuni hisobiga ko'plab afrikaliklar Amerikaga bronx xizmatini qilishga ketgan, buni ishida tepasida turgan odamlarga bag'ishlab haykallar qo'yishgan. Keyinchalik men davlatni ko'tardim deb maqtanib yurishgan. Kristofor Kolumb yangi dunyoni kashf qilishidan oldin ham Markaziy Amerikada joylashgan qadimiy Maya yoki Aztek xalqlari bir-birlarini qul qilib ishlatishgan. Ya'ni ikkita olam bir-birini tanimagan paytlar, Yevropa va Amerika hech qachon bir-birini bilmagan davrlarda ham odamlar bir-birini qul qilib ishlatgan. Shu darajaga yetib borganki, hattoki odamlar o'z farzandlarini sotishni boshlagan, odamlar o'zi roziligi bilan qullikka borishgan va u yoqda sal boshqacharoq edi, ya'ni qul ishlab o'zining erkinligini sotib olishi mumkin edi, ammo bu yoqda juda ham bitta yaxshi ayyorlik bor. Ya'ni tizim shu darajada yaxshi ishlanadiki, sen qulsan, lekin ishlab, pul yig'ib, shu pulni to'lab, o'zingni erkinligini sotib olishing mumkin deyilgan, ammo u pulni yig'ish juda ham qiyin edi va u pulni yig'ish uchun uzoq vaqt tinmasdan mehnat qilish kerak edi. Xuddi qulga o'xshab. Tarixdagi eng katta quldorlardan yana biri bu arablar bo'lgan. Ular 7-asrdan to 19-asrgacha Sahroyi Kabir orqali Afrikadan qul olib kelib, butun dunyoga tarqata olgan. Boshida afrikaliklarni o'zi arablarga qul sotgan. Keyin arablar ularni Ispaniya va Portugaliyaga yetkazib bergan va hatto arablar Xitoyga ham qul sotib olgan. Masalan, arablar ayollarni juda ham yaxshi sotishgan. Farrosh, enaga, fohisha. Umumiy hisobda arab quldorlari Afrikadan 10 millionga yaqin odamlarni sotib olishgan. 10
million. Arab kuldorlari bilan yevropaliklar asosiy farqi shunda ediki, arablar unchalik irqiga yoki millatiga qarab o'tirmasdan hammani baravarga sotib olishgan. 1619-yilda Amerikaga birinchi afrikalik qora tanli qulli partiyasi olib kelingan va bunga bir qancha sabablar bor. Nimaga aynan Afrikadan olib kelindi? Chunki birinchidan ular juda ham arzon bo'lgan, ikkinchidan ular shartnomasi tugaguncha emas, umrini oxirigacha eksploatatsiya qilingan, uchinchidan bo'lsa, aynan o'sha Amerikadagi qizil tanli hindular har doim qo'zg'olon ko'tarishgan, har doim ularga qarshi kurashishgan, undan tashqari kasalliklarga esa o'sha kasalliklarni ko'tara olmasdan o'lib ketishgan, oq tanli xizmatkorlarni bo'lsa, Yevropadagi aristokratlar qo'llab-quvvatlagan, chunki oq tanlilar hech qachon qul bo'lmasligi kerak. O'shaning uchun qora tanlilar bilan hech kim ishi bo'lmagan, o'lsa o'lib ketmaydimi deb Afrikadan olib kelib, ularni qul qilib yuborishgan. Kemalar 3-4 oyda manziliga yetib borardi. U yerda hech qanaqa sanitariya, qulaylik, komfort degan narsa yo'q. Shu darajada vaziyat rasvo ediki, normalni ovqatlanish u yerda tursin, hattoki odamga o'xshab hojatga chiqishi ham imkoni bo'lmagan va u yog'ini o'zingiz tushundingiz. Faqat 16-asrdan 19-asrgacha mana shunaqa zanjirband qullarni kamida 1.5 milliontasi kemada vafot etgan. Umumiy hisobda har xil taxminlarga ko'ra 17 milliontadan 65 milliontagacha qora tanli inson shunchaki e'tiborsizlik va xato evaziga Amerikaga yetib bormasdan o'lib ketgan. Ya'ni o'sha qo'shtirnochidagi biznesmenlarni o'zi ham juda yaxshi bilishgan. Qullarni bir-birining ustiga yotqizib, turg'izib, juda ham yomon ahvolda olib boramiz. Qanaqadir kattaroq to'fon yoki bir to'lqinlar bo'lsa, tovarni 30%dan ayrilamiz. Ya'ni u odam emas, tovar va 30%dan ayrildik. Ya'ni nechtadir odam o'ldi emas. Prosta tovarni yo'qotdik. Bo'ldi. Bu esa 1740-yil Britaniyada yozilgan patriotik madhiya. Rule Britannia in waves, Brits will never be slaves. Inglizchani yorib qo'yaman. To'lqinlarda hukmronlik qil Britaniya, britaniyaliklar hech kimga qul bo'lmaydi. Qo'shma Shtatlar tarixidagi eng ko'p qon to'kilgan urush ham aynan shu mavzu yuzasidan bo'lgan. Amerikaning 16-chi prezidenti Avram Linkoln qullikka qarshi siyosatni boshlaydi, ammo uni bu fikriga, bu siyosatiga janubiy 11 ta shtat qo'shilmagan va Amerikadan chiqib ketish tarafdori bo'lishgan. 1861-yil start olgan bu urush 65-yilga kelib Linkoln tarafdorlar foydasiga hal bo'ladi, lekin bu bilan bo'ldi, qora tanlilar 100% ozod bo'ldi, hammasi ularning foydasiga hal bo'ldi va endi ular normal odamga o'xshab yashasa bo'ladi degani emas. Vaziyat shunchaki biroz o'zgardi. Qullik rasman bekor qilindi, ammo qora tanlilarning qadri, hurmati nafaqat o'sha paytda, balki hozirgi kungacha ham javonaqa zo'r emas. Ya'ni ular yashash uchun alohida manzilgoh, kvartal va bir xil payt shaharlar qurib berildi, alohida ijtimoiy transport, alohida kafe, alohida teatr, alohida hojatxonalar, xullas ular jamiyatdan baribir ajratib qo'yilgan. Ku Klux Klan haqida ham ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Bu o'sha aynan ozodlikka chiqqan qora tanli qullanib, popigini pasaytirib qo'yish uchun tuzilgan tashkilot. Lekin nimaga? Nima uchun jamiyatda bunaqa keskin vaziyat yuzaga keldi? Sababi juda ham oddiy. O'sha Amerikada ham, Yevropada, qadimgi Gretsiya, Rim, Misr, uzunman butun dunyoda odamlar qulligiga juda ham qattiq o'rganib qolgan edi. Eng og'ir, eng bir sharmandali ishlarni qulligiga berishadi, yengil ishlarni bo'lsa o'zligi qilishadi. Ular ustida har xil tajribalar o'tkazishgan, alamlarni qullardan olishgan va bu yerda endi o'zidan-o'zi odamlar ozodlikka chiqib ketdi. O'sha paytda texnologiyalar bo'lmaganini hisobiga ham qullardan foydalanish juda ham qulay bo'lgan va nafaqat oddiy aholi, balki butun boshli davlatning iqtisodiyoti ham aynan qul savdosi bilan bog'liq edi. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. Yana ham ajoyib tomoni shundaki, ba'zida mana shu sho'rpeshani qullarni o'zi bu vaziyatga qarshi chiqmasdan, aksincha rozi bo'lgan payatlari ham bo'lgan. Stokgolm sindromi haqida ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. U haqida albatta qachondir bitta alohida video ishlaymiz, va'da beraman. Lekin qisqa qilib tushuntiradigan bo'lsa, jabrlanuvchi o'sha jinoyatchi, ya'ni unga jabr yetkazgan odamga nisbatan nafrat emas, muhabbat tuyishni boshlaydi. Yaxshi ko'rib qolishni boshlaydi va uzumuman unga bog'lanib qoladi. Bu juda ham ajoyib holat va aytganimdek, qachondir bu haqida ham video qilamiz. Masalan, Misrda qulli Firavunni xudo deb hisoblashgan va unga xizmat qilishi oliy buyuk maqsad deb bilishgan. Rus yerlarida, O'rta Osiyoda, Xitoyda, Yevropa, Amerika, butun dunyoda bunaqa holatlar uchragan. To'g'ri, ko'p bo'lmagan, qulli qochishga harakat qilgan, qochib ketganlari bo'lgan, qocha olmaganlarni jazolashgan, lekin
o'zi rozi bo'lib, o'zi xursand bo'lib yashaydiganlar ham ko'p topilgan. Ya'ni insonlarni majburlab ishlatib, ularni savalash bu eng yomon emas. Ularning ruhiyatini, ongini sindirib manqurtga aylantirish haqiqiy fojia. Masalan, Django filmida bu narsa juda yaxshi ko'rsatilgan. Who this nigga on that name? Bu ham shunchaki o'ylab topilmagan. Amerikani eng og'riqli mavzulardan bittasi. Insonning narxi nech pul? Bolaligingizda ota-onangiz sizga qarab, "Sen bizani xazinamizsan, sen bizani boyligimizsan, sen 100 milliard dollar turasan" deyishgan bo'lishligi mumkin-ku. Lekin nimagadir shu pulni olib, siz o'zingizga qimmat mashina sotib ola olmagansiz, o'z umuman siz 70 kilolik tillamasiz. Prosta odamsiz. Demak, siz hech qanaqa xazina ham emassiz, hech qanaqa tilla bola ham bo'lmagansiz. Umuman sizning narxingiz bo'lmaganmi? I o'zi odamga narx nimaga kerak? Kerak bo'lsa ham u qanaqa hisoblanadi? Hozirgi vaqtda inson narxi shunchaki shartli iqtisodiy qiymat bo'lib, uni o'lchashda turli ko'rsatkich va uslublar qo'llanadi. Boya aytganimizdek, bu shunchaki shartli, ya'ni ruschalab aytganda uslovni narsa. Inson bozorda sotiladigan tovar emas, lekin bu ko'rsatkich nimaga kerak? Aynan ishlab chiqarish paytidagi har xil turli ofat va falokatlar, baxtsiz hodisalar, terroristik aktlar yoki shunga o'xshagan ko'z ko'rib quloq eshitmaydigan yomon holatlarda jarohatni yoki umuman o'lib ketgan insonning umrini kompensatsiya qilish, uni hisoblab chiqish va oila a'zolariga o'sha pulni to'lash uchun kerak. Masalan, Dubrovkadagi terakt qurbonlarining yaqinlariga 327 000 rubldan, Beslan maktabidagi terakt paytida halok bo'lganlar uchun esa 1 million rubldan to'langan. Taqqoslash uchun 11 sentyabr kuni AQShda sodir etilgan terakt oqibatida halok bo'lganlarning yaqinlari marhumlar uchun o'rtacha 2 million dollardan, yaradorlar uchun esa 400 000 dollardan olgan. Boy aytib o'tganimizdek, ko'plab insonlar o'z hayotlari yoki tana a'zolarini sug'urta qilishadi. Eng mashhur misollardan biri afsonaviy futbolchi Leo Messi o'zini chap oyog'ini 750 million yevroga sug'urta qilgan. Undan tashqari amerikalik noma'lum shaxs o'z hayotini 201 million dollarga sug'urta qilgan. Ko'pchilik bilmaydi u odam kimligini, lekin menimcha Donald Trump bo'lsa kerak. Da, har bitta videomda u mujik haqida gapiraman. Jennifer Lopez ham hamma yaxshi bilsa kerak. Aytishim shart emas qatini sug'urta qilganini. 1960-yilda sotsiologlar o'rtacha amerikalik va britaniyalik haydovchi o'z hayotini umrining oxirigacha topish mumkin bo'lgan puldan 6 baravar yuqori baholashlarni aniqladilar. Ushbu ma'lumotlarga asoslanib, Rosgostrax Luksemburg fuqarosining hayoti o'rtacha 5 million dollarga, AQSh 2.6 million dollar, Shvetsiya 2.4 million dollar, Buyuk Britaniya 2.3 million dollar, Portugaliya 1 million dollarga teng ekanligini hisoblab chiqishdi. Bunda Rossiya fuqarosining narxi 195 000 dollar, Tojikiston fuqarosiniki esa 13.300 dollar ekanligi aytilgan. Lekin hozir uyizda turgan 15 000 dollar olib Tojikistonga ketishingiz mumkin degani emas. Bu 2011 yildagi raqamlar. Undan beri 11 yil o'tdi. Bu narxlar oshgani aniq. Xususan 2012 yil AQSh boshqaruv va byudjet tashkiloti har bir insonning hayotini 7 milliondan 9 million dollargacha baholagan. Hozir Google'ga kirib, inson nech pul turadi deb yozsangiz, 10 million deb yozib olishgan. Shunda tap etib og'ziga kelgan narxi 10 million deb yozib olishgan. Lekin aslida bu hamma joyda shunaqa bir xil degan emas. Bu o'rtacha ko'rsatkich. Masalan, 10 milliondan 100 milliongacha ham chiqishi mumkin. Albatta, bunaqa ko'rsatkichlar hamma davlatda ham yuritilmaydi, yuritilsa ham ko'rsatilmaydi, turli tashkilotlar har xil hisoblashadi, har xil vaziyat, davr, makondan kelib chiqib, masalan, hech qaysi tadqiqot rus bitta odamini AQSh odamiga qaraganda qimmatroq qilib hisoblamaydi. Bunga ruslarni yomon ko'rishgani sabab emas, shunchaki har xil davlatlarda turlicha pul topish imkoniyati bor. Masalan, Amerikaga qaraganda Rossiyada pul topish sharoiti albatta kamroq. Davlat qanchalik rivojlangan bo'lsa, u yerda xalq shunchalik yaxshi ishlab, ko'proq pul topadi. Juda ham oddiy logika. Va shuni hisobiga aynan o'sha davlatda yashaydigan odamning ham narxi oshadi. Odamlarning hayoti ularni sotish uchun o'lchanmaydi. Buni tushunish kerak. Hozirgi kunda bu ko'rsatkich davlatlarning qanchalik rivojlanganini o'lchash uchun ishlatiladi. Da, o'sha paytlar juda ham qiyin bo'lgan. Siz yo'q joyda qulga aylanib ketishingiz mumkin edi, hattoki erkin shaxs bo'lganingizda ham siz podshohga, qirolga qul edingiz va o'zingizning sizning hayotingiz har doim birovlarning qo'lida bo'lgan. Hozir esa juda ham yaxshi, hozir odam ajratish yo'q, hamma birdek qabul qilinadi. Yoki yo'q, viloyatda tug'ilganmisan? Propiskin yo'qmi? Uzr, unda biz senga hamma sharoitni ham qilib bera olmaymiz. Da, sen ham odamsan. No, kvartira bermaymiz. Ishga kirishing ham sal qiyinroq bo'ladi, kredit olishing ham azgina qiyin. No, короче, odamsan-u, lekin odam.
Tushundim xullas. Bu narsa bizga albatta Sovet davridan kelgan. Da, o'sha ko'pchiligimiz bilgan va sog'ingan SSR davlati. 1917-yilda zo'rlik bilan hukumatga kelgan kommunistik bolsheviklar hamma ishchi va dehqonlarni ozod deb e'lon qilishadi. Lekin aslida yangi siyosat va iqtisodiyot aynan o'sha ishchilarni, xususan shaxsni nazorat qilish uchun tuzib chiqilgan. Yaqin o'tmishimizdan propiska so'zini eslaydigan bo'lsak, o'sha paytlarda Toshkentli bo'lmagan har qanaqa aholi, hattoki Toshkent viloyatida tug'ilgan odamlar ham poytaxtdan ko'chmas mulk olish, ro'yxatdan o'tish yoki ishlash imkoniyatiga ega emas edi. Shunaqa qilib 1974-yilga kelibgina qishloq aholisi pasport ola boshladi. A ungacha bo'lsa oddiy qishloqlik insonlar boshqa hududga ko'chib o'tish uchun shaxsni tasdiqlovchi hujjat o'rnini bosadigan oddiy ma'lumotnoma bilan yurishar edi. Ro'yxatga olish ya'ni propiska ham aslida qullikning bir turi. Bu haqida turli mamlakatlar xalqaro konvensiyalarda yoki konstitutsiyalarda yozib qo'yilgan. Qanaqa bu qullikni bir turi bo'lishi mumkin deb o'ylaydigan bo'lsangiz, sizda kimgadir majbur bo'lmaysiz nimadir qilishga, kimdir quli bo'lib qolmaysiz. Lekin hamma gap ham aynan shunda, ya'ni siz o'zingiz xohlagan joyga borib, o'zingiz xohlagan ishni qila olmaysiz. Bu faqat sizga emas, bu butun yurtga, butun jamiyatga ta'sir qiladi. Aqlli insonlar o'zini qishloqdan chiqa olmay qolib ketishi mumkin. Yaxshi joyga kelib uy olib yashamasligi mumkin. Bu masalan Amerikada yo'q. Va bizda ham yo'q qilindi. Esingizda bo'lsa, narx-navo haqidagi videomizda ham shunga o'xshagan vaziyat yuzaga kelgan edi. Ya'ni nimaga bizning davlatimizda tushunarsiz, biroz g'alatiroq qonunlar, qanaqadir qoidalar yoki tamoyillar bor, ularni olib shuna yo'q qorishi, nima iloji yo'qmi deb so'ragan edik va iloji bor, lekin biroz qiyinroq, ko'proq vaqt talab qiladi, chunki bu 70-80 yil davomida aynan o'sha SSR tuzumi bilan, SSR tizimi, sistemasi bilan yurak-yuragigacha singib ketgan narsa edi. Uni bitta-bitta yo'qotish uchun ozgina vaqt yoki bir tajriba kerak bo'lish haqida aytgan edik. O'zi yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz, sobiq ittifoq davlatlarini boshqa davlatlardan asosiy farqi bitta shaharga ko'proq e'tibor berib yuborishgan. Masalan, Amerikada deyarli har bitta shtatda o'zini rivojlanishi, o'zini ekonomikasi bor. Bizning sobiq ittifoq davlatlarida, masalan, Rossiyada asosan Moskva bor, uzog'i Piter. O'zbekistonda faqat Toshkent, Qozog'istonda ham, Tojikistonda ham, deyarli hamma sobiq ittifoq davlatlarida bir xil holat. Chunki bitta shahar u yerda industriya, industrializatsiya bor, urbanizatsiya bor, qolgan joylar qishloq xo'jaligi uchun moslashtirilgan va o'sha qishloq aholisi qishloqda qolib yashayverish kerak. O'tirdingmi? O'tiradigan joyingga o'tirdingmi deyman senga? O'tir! Deyish uchun mana mana bu yerda propiska bo'lish kerak ekan jonim. Tushundingmi? Arab mamlakatlari nisbatan yaqinda qullikni qonun darajasida taqiqlashdi. 1952-yilda Qatar, 62-yilda Saudiya Arabistoni va Yaman, 80-yilda Mavritaniya. Xalqaro mehnat tashkilotining 2017-yildagi hisobotiga ko'ra, 2016-yilda o'zida 40 millionga yaqin odam qullik qurboni bo'lishi mumkin edi. Ulardan 25 millioni qiynoq yoki o'lim tahdidi ostida qul mehnatiga rozi bo'lishgan, qolgan 15 millioni esa majburan turmush qurish. Taqqoslash uchun BMT va boshqa tashkilotlarning rasmiy hisob-kitobiga ko'ra, transatlantik qullik mavjud bo'lgan 400 yil davomida dunyo bo'ylab 12,5 milliondan 17 milliongacha odam aziyat chekkan. Ushbu hisobotga ko'ra, qullarning katta qismi ayollar va voyaga yetmagan qizlar. Ularning umumiy massadagi ulushi 71% ga teng. Undan tashqari, har 4-chi qurbon yosh bola. Barcha holatlarning deyarli yarmi qarz qulligi bilan bog'liq. Ya'ni qaysidir shaxs boshqa bir insondan kredit va qarz oladi, uni to'lamagani uchun o'z xohishiga qarshi o'sha odam uchun ishlaydi. Ya'ni qullik bu xuddi shu Afrikadagiga o'xshab, kalta yeb ishlash o'zi emas, balki o'z xohishiga qarshi ishlash ham qullik hisoblanadi. Hozirgi kunda internet rivojlanganini hisobiga odamlarni qullashtirish yana ham osonlashib qoldi. Da shu joyda siz aytishingiz mumkin, yo'q, hozirgi odamlar oldingichalik sodda emas deb. Lekin birinchidan yo'q, sodda odamlar haligacha bor, ayniqsa bizada. Ikkinchidan odamlar aqllilashgani sari ularni aldash uchun o'ylab topiladigan mashinatsiyalar ham shunchalik kuchayib boraveradi. Tanishuv saytlari, ijtimoiy tarmoqlar, Telegramdagi gruppa yoki kanallar, bularning hammasi sodda insonlarni qarmoqqa aylantirish uchun xizmat qilishi mumkin. 21 asrda qullik tarixi istalgan vaqtiga qaraganda ancha daromadliroq, ancha foydaliroq biznesga aylangan. Taxminlarga qaraganda bir yilda umumiy obaroti, ya'ni umumiy pul aylanish qiymati 150 milliard dollarga teng bo'lishi mumkin. Va ko'pchilik taxminlarga ko'ra, bu ko'rsatkich yaqin kelajakda faqat tepaga qarab o'sishi mumkin va bunga asosiy sabab albatta koronavirus. Chunki birinchidan bu butun insoniyat iqtisodiyotiga zarar olib keldi, inqirozlar bo'ldi, ikkinchidan ko'p sohalar o'ldi va odamlar bekorchi qolib ketdi. Shundan keyin albatta duch kelgan ish qilib ketaveramiz deb
odamlar aldanib qolishi mumkin. Butun insoniyat tarixini o'rganib chiqib bitta narsani tushunishimiz mumkinki, qullikning foydasidan ko'ra zarari ko'proq va nafaqat qullarning o'ziga, balki butun boshli jamiyatga ham. Chunki birinchi o'rinda hammada motivatsiya o'ladi. Qulli baribir qul bo'lib o'tib ketaman deb o'zini ishiga loqaydsizlik bilan qarashni boshlasa, quldorlar baribir menda qul bor-ku deb o'zini ishiga unchalik e'tibor bermaydi. Bu illat ancha oldin yo'q bo'lib ketgan deb hisoblayotgan bo'lsangiz, adashasiz. Haligacha bor. Masalan, migratsiya. Yo'q, muhojirlikni o'zi yomon narsa emas. Bu tabiiy holat butun dunyoda kuzatiladi. Ayniqsa O'zbekistonga o'xshagan yosh va rivojlanayotgan davlatlarda migratsiya juda ham yaxshi. Ammo vaziyatda boshqa tomoni shundaki, otam migrant bo'lgan, men ham migrant bo'laman, farzandlarim ham migrant bo'ladi deb fikrlash har doim ham to'g'ri bo'lmagan. Chet elga bormoqchimisan, unda o'sha davlat tilini, qonunchiligi va mentalitetini o'rgan. Chunki sen bu narsani biroq uchun qilmaysan, birinchi o'rinda o'zing uchun qilasan. Agar shu narsani bilmasang, har doimgide seni aldab ketishadi, qo'pol qilib aytganda seni lo'h qilish oson bo'lib qoladi. Bunaqa holatlarni biz juda ham ko'p ko'rganmiz. Tug'ilganimizdan beri odam savdosiga aldanmang, qullikni qurboniga aylanmang degan roliklarni qayta-qayta ko'raveramiz. Juda-juda ko'p duch kelganmiz bunaqa holatlarga. Odamlar rostdan ham aldanib qolishgan. Pasportini olib qo'yishadi, u bechoralar ruschani bilmaydi yoki o'sha borgan davlatini tilini bilmaydi, qonunchiligini bilmaydi, posolstvo qayerda joylashganini bilmaydi va qon yig'lab, itti ishlab, sariqcha qolib qaytib kelganiga xursand bo'lib yuradi. Bu qullik bo'lmasdan nima? Yana babushka pomogite degan prikolli, o'zbeklar faqat qora xalq degan stereotip yoki qanaqadir bir jinoiy holat yuzaga kelsa, aynan birinchi o'rinda migrantlarni, muhojirlarni, o'zbeklarni ayblash. Nahotki odamlarning joniga tegmadi. Nahotki bu bizani o'zgartirmasligi kerak. Shaxsan men o'zim Moskvaga borib ish qidirganimda, "Yo, sizni fotograflikka olmaymiz" deyshgan. Deyarli tikka yuzimga yetishganki, sizlar faqat shu ko'cha sprish, qanaqadir binolar qurish uchun yaraysizlar. Sizlarni biz ijodkor sifatida qabul qila olmaymiz. Endi to'g'ridan-to'g'ri yetishmagan u, lekin gapidan shu ma'no kelib chiqqan. Oldinlari propiskani bahona qilishardi. Toshkentga borsam, baribir o'zimni topishim qiyin bo'ladi deb. Umid qilamanki, bundan buyog'iga shunga o'xshash bahonalarni eshitmaymiz. Hozirgi paytda kamdan-kam vaziyatda o'zingizni xohishingizga qarshi sizni qul qilib ishlatishadi. Agar miyani to'g'ri ishlatsangiz va yaxshi odamlarni topsangiz, deyarli hech kim sizni qul qila olmaydi va aldab keta olmaydi. Hammasi o'z qo'lingizda. Har doimgidek sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling.